Qatordagi nemis qizlarini. O'tdi, o'tdi shakarlarim kelyapti-yu. Bolalar hamma o'z joyini egallasin. Hamma o'z joyini tez-tez. Ana turibdan. Hamma o'z joyini egall. Yigitlar, mana chiqaveraymiz. Kir ichkariga. Voy bu. Komandir kiriz korsa oldiradi hozir. Masanga hamma o'z pozitsiyasini egallatsin dedim. Pozasini emas. Xo'sh, hurmatli askarlar. Hamma jangga o'tmasizmi? Xuddi shunday. Saxta yurib, mana ovozi ham ishi siqib qo'ydi. Shuning uchun men tank turdim. Tank kirdi, komandir. Shu yerda bizga rejani o'rgating bo'ldi. Qanaqa reja? Mana shu hujum. Hujum rejasi. Shu hujum rejasini men tankda tuzadim. Komandir reja bo'lsa, tankga kirmay joy. Komandir Xo'p, qo'rqsa shuni tur. Tinchlikmi, nima uchun g'oqba bo'lsin? Hamish bittamam? Ha. Ya, oddiy askar Kabulov qani? Urushga kelamiz ekan. Nega? U qo'shinlardan urushyapti. Diqqat, diqqat. Havodan yordam tushishi kelmoqda. U qani havodan yordam tushishlar? Nemis askarlar kelyapti, hamma yashirinsin. Hey, diqqat bilan eshit. Oldiga kelganda hay ketyapti, o'zimiz ketib temizda. Tushundingmi? Hay ketdilar? Ha. Hay ketdilar. Ey, bolalar. Salom yigitlar. Ketdi. Qo'lingni ko'ta. Nemismasmiz. Menga farqni yo'qimsan. Karchkani bosma. Ay, qo'lim, qo'lingga yordam beringlar. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Bahrimni o'qing chiqaraman hozir, tushundingmi? Askar, men parashutini bir kunga berib turing, iltimos. Juda zarur. Bermayman. Rahmat. Oho. Qonasini qarashtida tushdi-yumi? Ay, momo, nima gapiryapsan, gapir? Gapirmaysanmi, bo'l. Mikrofonim qotib ketdi. Bolla, kecha meni o'rmon tarafga navbat chiqib qo'yib qo'yishdi. Kechqurun soat 12 daga yaqin o'rmon tarafdan g'arazli tovushlar eshitildi. Qanaqa? Shitir-shitir, shipoq-shipoq. Yana shitir-shitir, yana shipoq-shipoq. Komandir kirib keldi yalangoyoq. Oddiy askar Ibrohimov kim? Ma! Voy, xudo shukr shetdi ekansan. Uyini keladi xat. Otamdan xat kelibdi. Oqa, oqa. Salom o'g'lim, yaxshimisan? Singlingni uzatdik. Tushman, bu 41-chi yozim degan xat-ku, biz 45-chi yildamiz hozir. Sana Toshkentdan Berlinga mashlaqaga ko'ramiz qancha deb borishini. Barib, men qonni boshda azgina nom bergan. Nom berman, nom berman. Bitta avtomat beraman. Ikkita avtomat bersiz beraman. Voy, voy, nonam qimmat tashib ketdi-yu. Otamdan nima bermayman deysan? Urush paytlari bilasanmi? Ota bobolarimiz bitta makasi 40 ga bo'lib yegan. Ha. Voy, o'sha ota bobolar o'zimizga. Ha. Ota kapitan. Ha. Menga yangi tank beraman dedingiz. O'chibdi tur, priz kut. Voy, kaska bersam-chi? Kaska bersang? Ha bo'ldi, mana uchukki motor olib ketdim. Ana ko'rdinglarmi? Mashkasi 70 yildan keyin shafqaga aylanadi.
qanchadan qancha uylar buzilyapti. Lekin har buzilgan uyga odamlar xafa bo'ladi. Xafa. Lekin shu 70 yildan keyin har buzilgan uyga odamlar xursand bo'ladi. Nimaga? Chunki o'rniga ikkita uchtadan uy olishadi. O'rtoq komandir. O'rtoq komandir. Ha, kel. Lochin ko'z buyrug'ingizga binoan razvedkadan keldi. Qulay, men bu odamman. Yashatdami deysiz? Mana qara, razvedkada nima gaplar? Nemislar soni deshti. Soni o'zimizga o'xshab ikkita, 10 son chap son. Kelni bormi? O'zlar razvedka jo'natgan vaqt bormi? Ne keldi? Ya tug'ilgan kuni nishonlayman deb keldim. Voo! Qani olib kecha? Tug'ilgan kunimi bugun? Sani otamiz. Ura! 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 Qotilni borsin endi razvedkaga. Nega? Chunki o'tgan safar bittada borib, bizga kerakli bo'lgan narsani olib kelgan, to'g'rimi? Gap to'g'ri. Nima o'tgan? Ana tankichi bor. Stop. Nima bor tankichi? Sizlarat bor. Ha, sizlarat kerak. Yo'q, men borishga boraman, lekin hamiyalik olib kela olmayman. Nima? Snaryad? Ha, snaryad. Yaxshi, men ketdim. Mendan xavotir olmaysiz. O'rtoq Botirov. Ha, ketayotgan payt seni minani bosa olmay? Ya, bilasan, men uchimchiga minani bosa olmayman, bilasan mana. Agar voy. Bosdim shekil. Qani ko'tarchi? Yo'q, ko'tarma. Ey, rostdan minar bosdi. Qo'rqma, qo'rqmaymiz, qo'rqma. Mana ikkita. Bola xosman bo'lmayman. Oyog'im ko'tarsam yo'q mana. Bola haqiqatan yo'q bo'ladi. Ko'tarchi. Bular nimalaring? Qolaqmalari, sapoq chap chap tarafi. Nimaga chap tarafi? Qodirovdan o'ng tomoni qoladi, kakras bo'ladi. Qolaqmalari. Endi o'zi bitta narsa qopdi. Shunga tegmaganingiz bor. Men bo'pti kengsam, men bir chop ketaman. Qodirov, ha, bo'pti. Bo'pti. Marif, bu yerga kelgan, ketaman ko'pardi. Ha. Masalan, 3 million qarzim bor-da. Ha, o'shani berish kerak o'shani. O'shanga o'xlading. Ketaman ko'pardi, yo'q bo'laman ko'pardi. Berib ketgin, ketaman. Qadam qilib ketaman, ovoz bera olmayman. Unday bo'lmaydi-ku, bering. Bu yerga masalan yomon ko'rishimni bilarding-a. Lekin senga yetmasdim, ha? Yo, 3 million bermayapti, yana shapaloq uradi. Ketyapti. Ketyapti. Bo'p, yaxshi. Komandir, bu yerga keling, sizga ham gapim bor. Nima gap? Bilasizmi, tankichi nima bor? Ketyapman, ko'p bo'lar. Bizda qo'yamiz, bizda. Stop. Nima bor tankichi? Sizlarat bor. Sizlarat kim? Komandir, oxirgi iltimosim. Xo'sh, bola menga ashuriyat bersin, yaxshi ko'rgan ashuriyat. Kalla joyda. Qo'y, ketmoqman. Ro'da. Bir qator saf tort. Askarga so'ng iltimosini bajar. Unaqa emas, unaqa emas. Bir-biringlarni qo'lingdan ushlab, tak. Ketyapti, bola, ketyapti endi. Ha, meni ko'nglim senda. Aha. Seniki qayonda. Komandir, oxirgi iltimosim bor. Xo'sh, keling. Yo'q, iltimos, ketyapman ko'p vaqt. O'ylab ko'rdik. Ketyapman ko'p komandir. Qani o'zingdan ko'r. Iltimos. Oyxon, assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizmi? Uzr, endi vaziyatni ko'ryapsiz. Vot-vot ketaman deb turibdi. Shuning uchun chin yuradi. O'z xohishingiz bilan. Ha, bo'ldi. Sevaman deb berasiz, xo'p? Ha, ikkita odam ketadi shekilli. Mayli, nechta bo'lsa ham Botirov qolsa bo'ldi, qiziqmaman deb yuring. Ketaman hozir, iltimos. Adasiga qarab qo'y akish. I've been loving you. Bo'ldim Botirov. Eshitib qoldim, boshqa tayyor. O'zim otib tashlama, o'lsang o'l. Qaytib kelsam 3 millionga yonib o'tiribman o'zim. Sal quloq o'ral, iltimos. Chadas, shunga yana bir marta. Sevaman.
I've been loving you. Bo'ldimi? Bo'ldi, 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 rahmat. Ketib turlaring, bo'ldi. Oz oyog'im bo'ladimi, men bo'lmayman, bilasanlar nima bo'ladi? Mashinaga bo'ladi, keyin yo'q bo'laman. Ya tezroq o'lib ket. Ketib turlaring. Qarab turlaring. Ya, men qarab o'tiraman, 3 millionni 3 millionga parchalaning. 3 2 1 O, o, qotilni o. Biz kerak edi. Kanserda ekan. Qarchqani bosdi. Ой, гад. Любовь, морковь. Эх, что с хайсом хаос, эдхо! Энда анам болды, ю. Энда... Яна брама тетсез боларды. Энда анам кетом, а тукор оску. Нема болады, не белги. Русский солдат! Расстрелять! Внимание! Говорит Москва! Германия полностью разгромлена! Калинка, калинка, калинка моя, за туяном малинка, малинка моя. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi o'spirinlik davri yigit kishining hayotidagi eng yodda qolarli onlar hisoblanadi. Tashqi ko'rinish va fe'l-atvordagi o'zgarishlar, bo'y va dunyoqarashning parallel ravishda o'sishi, qizlarga bo'lgan munosabatning darhol o'zgarishi shular jumlasidan. Ammo o'spirinlik davridan yana bir esda qolarli holat borki, dastavval uni hazm qila olmay, davralarga qo'shilishga biroz xijolat bo'lganimiz bor gap. Demak, dastlabki sahna ko'rinishi mo'ylovi sabza ura boshlagan yigit. Keldim, keldim. Kimman? Endi yo'q odamga kelsang kelmaydi-da. Qattan biroz kelsin. Assalomu alaykum. Mo'ylov qo'yibdimi? Dardini aytib yig'laydi deganlaridek, kredit so'rab bankka murojaat qilayotgan ishbilarmonlarning aksariyati o'zining g'oyasini, biznes rejasini o'ta kerakli va foydali deb hisoblaydi. Kimdir xizmat ko'rsatish uchun, kimdir ishlab chiqarish uchun kredit so'raydi, ammo shahar bedarvoza emas. Bank eshikdan kirib kelayotgan har birta odamga pul bera olmaydi. Jumladan million bank ham. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz bankimizga. Yaxshi rahmat. Ah, biznes reja bormi? Ha, bizda 20 ming xoviya bor. Xo'p, eshitaylikchi. Men tovuq bilan sigirni chatishtiraman. Shunaqa bilmay qo'ya bo'ladi. O'shanda sigir katta katta tuxum tug'adimi? Yo'q. Kichkina tuxumning ichida qatiq chiqadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Kredit beryapsizmi? Albatta. Menga katta summa kerak edi. Qancha? Katta kerak edi. O, biznes reja bormi? Konechno bor. Qani ayting? 90-chi yil yozing. 896. Nima qilaman buni? Uff, men shu nima qilishni bilmaydiganlarni yoqtirmayman de. Ammo takanu. Va to'shlar avastoray. Assalomu alaykum. Murat, assalomu alaykum. Qarzga pul berayotgan ekansan, aka. Qancha kerak? 300. 300 kerak. Xo'p, biznes reja bormi? Zo'ri bor. Xo'p, eshitdik. Eshitdim. Chikiroq joydan yer olamiz-da. Например, Samarqand. Vo, Urgut, Urgut. Joyi, joyi. Yaxshi fikr, ishchi o'rinlar ham kengayadi. Juda yaxshi fikr. Bir pasda temir kirib o'tiradi. Chiqadi, chiqadi.
Oke, bundan shu yerdan yer olib, tekis qilamiz-da. Har bir yerni o'tzor qilamiz. Yo, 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 chamanzor degan, chamanzor. Chaman, chaman. Haligi chamanda gul ochiltiradi. Gullarni ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Oke, bilasizmi? Biz uni gulligini ko'rmaganmiz, faqat maydalanganligini ko'rganmiz. Ao, gullarni xaridorlar olishadimi? Okanaş bakrot geldi varı. Gülilerini alışadı. Sevişadı. Hop kanat da ostrasıyla onu. Oh oh oh. Tek biz canyayı kağızdı. Üstüge bığlı para materyal da ortam. Gül olsa o kıyaş görüş gerek. Kıyaş görse görse. Bunu görmesin. Salla yakışın. Assalamu aleyküm. Karoçi 2 milyar dolar gerek. Ha? 2 milyard dollar kerak. Nimaga? Biznes rejani so'rang. Xo'sh, men shundoq shu pul bilan neft bozoriga kirib olib, hamma benzinni sotib olib, narxini 1000 so'mga tushirib qo'ymoqchiman. Bundan sizga nima foyda? Foydasi o'shim kerak emas, xalq mazasi. Kecha kechqurun ko'chada xotinimni yurdim, anu parkdagi skameykalar bor-ku, hammasi sevishganlar o'tiribdi. Vashi uyaldi xotinim, borib bekitib yurdim, bekitib yurdim. Cholimga tegib ketdi. Shunga kredit kerak. Kredit, kreditis kerak emas, o'ki bitta iltimosim bor, shuni hal qilib bering. Xo'p. Mana shu parkdagi